Do'stlarim, Qo'qo mashina bozoridami? Sizlarga xudo xolasa chiroyli qilib, mashina qilib, anonda Next 3 dismi, Gentra dismi, Cobalt'lardan mashina qilib ko'rsatishga harakat qilaman do'stlar. Sizlar bo'lsa har doimdagi like'larni gumbullatib qo'yishingizdan chiqmasin aka. Haftasini chorshanba. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Trenovka qilib semirmoqchi bo'lgan, massa olmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga ham unaqangi mega gener undan tashqari muskulmaslar 1100 kaloriyalik generlarimiz kelgan. Nalichida bor, zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati mutlaq bepul. Manzillarimiz metro Senne Ploshchad, Sadoy 32, Sankt-Peterburgda. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan shu ichiga kirasizlar. Bugungi kelganmiz akalar. 2013 300 ming yurgan petnosi bor ekan deyapti. Mana shu oldi qonot bilan kapotida demoqda akalarimiz. Stanoy svetda sizlarga Cobalt ko'rsatayapman. Ko'ringlar bitta aka. Bahosini berasizlar. Chiroyli qilib ko'rsataman. Motor xadovlar ham yo'q ekan behijolat deyapti. Avtomashina. Astata kasalligi halovatingizni yo'qotdimi? Yangilik bormi deb sizni savollarga qo'tt tashlashyaptimi? Shirin hayot uchun bola kulgusi yetishmayaptimi? Turli xildagi davolanishlar, tabiblarga borishdan charchadingizmi? Turli xil dori vositalari samara bermayaptimi? Stop. Prostamix mahsuloti hayotingizni umuman o'zgartirib yuboradi. Mana sizlarga motorlarimiz. Metan gazlari bor ekan. ABS tormozlarigacha bor, gidravlika, mizralika ham yo'q ekan. Mana balonlarni ham ko'ringlar. Tashbiya 14 razmerda balonlar deganlar. Qirg'iy tayinrovka qarib qo'yib qo'ygan. Aka, qayerda mashinasi bu? 6 tarixdan kim bo'lsa, obunachilar bo'lsa, albatta yozib mana sizlardan mashina chiqibdi do'stlar. Cobalt so'raganlarga. Narxi qancha buni narxi, aka? Buni +8700 tushib beramiz. Variant barter bankchi. Bor, variant barter bank ham. Variantga necha pulga berasiz? Variant yo'q, barter bilan banki bor. Nomeringiz? 91144. Aha. 0505. Bozor qancha qildi bozor? Bozor qilyapti 78 79 80. Bo'ldi aka, 78 79 80 gacha qilyapti do'stlar. Sizlarga avtomashinani o'g'li tomonidan ko'rinishlar bo'ladi. Bemalol akalarim sharoitga qarab telefon qilib olib ketaverasizlar. Kelishilgan holatda naqdga yokida barter yo'llari bor, bankini ham gaplasha olamiz demoqda. Aka, buchi qo'shib bering reklamaga. Yo'q, aka. Yili necha o'zi? 18. Puluchi? 10 mingdan o'tib bergan. Bozoringiz bersin. 164 ming yurgan 2018. Ko'rib turasiz, aka. O'tib bergan. Osha buchi qo'shib bering reklamaga. Yo'q. Reklama qilib qo'yaymi? Bo'lmasmi? Yo'q, tekin. Ha? Necha yili? 14. 14. 483 ming yurgan. Kraskasi qanaqa aka buni? Kraskasi 10 ta bor. 10 tomonda kraskasi bor. 2014 483 ming yurgan. Pozitsiyasi do'stlar 2 ekan. 4 ta Vassen diskalari bilan akar yumshoq balonlari qo'yib qo'yibdi. Sovuq ancha kuchli bo'lyapti jigarlar. O'zlaringizda tot qilib chiqaverasizlar bozorga. Metan gazlar qilib qo'ygan motorlarimizni ana sizlarga ko'rinishi holati. Kam deganlar kraskasi mana shu tomonda bor ekan deyapti, o'ng tomonda deyapti. To'liq ma'lumot tash telefon qilsanglar olasizlar. Ko'p ham haligi savolingiz tum anaqa manaqa deb bermayapman do'stlar. Xo'p. Aka, qayerda mashinasi bu? 3 ko'prik yo'manda. 3 ko'prikdan. Motor, xadovoy, korobkalar yaxshimi? Ha, yaxshi. Puli qancha buni? 9 deyapmiz. 9 mingga ham bor. Variantga berasizmi? Yo'q, variantga berilmaydi. Nomeringizni aytib qo'ying. 99. Aha. 141. Aha. 0188. Naqdga arzonroqqa berasiz. Ha. Bozoringiz bersin. 9 ming do'stlarim, kamini qilib beramiz, naqdga arzonroq qilib chiroyli qilib beramiz demoqda, murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar akalar. Bu jushib. Sizdanmi? 13 bizdan. Kraskasi qayerda buni? Bor. Oppo yana bitta Cobalt 2013-yil ishlab chiqarilgan. U yerda bu yerda kraskasi bor ekan akalar. Yurgani qancha bo'y aka buni? 383. 383 ming yurgan. Qayerda mashinasi? Beshariq Andarxon. 6 tarixdan ko'rsatdim. Beshariqdan mana do'stlar ko'rsatdim. Bozordan ham ko'rsatyapman. Xullas hamma joyda mashinalar bor aka. Motor, xadovoy, korobka qanaqa aka? Yurgani qancha edi buni? 383 ming yurgan. Kamchilik yo'q ekan mashinada. Orqa tomonlari chukam deganlarga ana sizlarga ko'rinishi. Pozitsiyalari 2 ekan o'rtoqlar, orqaga spoilerlar qo'ygan ko'rinishlar.
Boyaga qancha bu? 7500 dollar. Akalar kami bor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Variantchi variant. Yo, variant. Barter bankda nima deymiz? Naqd. Faqat naqd. Ha. Bir kun joyi bor. Bozor qancha qilyapti bozor buni, aka? Bozor 7 qilishyapti. 7 ga bermayapsizmi? Men 7 ni pasi so'ramoqdim, uje bozor 7 qilyapti ekan do'stlarim. Aka, hech bo'lmasa molim bor, qo'yim bor, arzon etsa berursiz kerak bir haftaga. Gaplashamiz. Nomeringiz? 88. 702. Aha. 2182. Do'stlarim, 7000 ga mashina sotilmabdi. Yo, aga sizlarda plus minusini gaplashib, mashina yoqqan bo'lsa, olib ketaverasiz. Like degan bulatib qo'ysangiz yetadi. Xo'p, biz akalar davom etamiz. Ay, bir kishi boradi hozir. Xo'p, do'stlarim, yili 2021 yil ishlab chiqarilgan, yurgani 134 ming yurgan sizlarga yana bitta Cobalt jigarlar. Buni ham pozitsiyasi ikkinchi pozitsiya ekan do'stlar. Temir metan gazlari bor. Benzin yuradi aka. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi kapotida 2 qarichkina bor do'stlar. Salonlarimiz mana sizlarga ko'rinishlari, holati, gazlari pakalinigi, katalog holatlari, tonirovkalari ham do'stlar, bo'lgan orqa tomonga, bu tomonlarni ham ko'rinish holati. ABS konditsioner 4-chi pokoleniya metan gazlari bor. Qancha aka buni narxi? 11500 do'stlar, kamini qilib tushib beramiz. Variantga berasizmi? Yetmaganiga bankman. Yetmaganiga bankmanga gaplashib olamiz, variant kelishadi. Bozor qancha qilyapti bozor? Endi puliga yarasha qilyapti. Nomeringiz? 91 lik. Aha. 152. Aha. 3171. Bo'ldi. Jigarlar, telefon qilib olib ketaveramiz. Buni uchun Mahmudjon siz chiqardi. Qo'shbek aka reklamaga. Bu ham sizdanmi? 2013 pozitsiya 2 ekan do'stlar. Ko'ringlar mana. Kraskasi qanaqa aka buni? Qaymoq rangdan so'raganlarga maloshni deb qo'yasizlar. Mana salonlarimiz. Ko'rinishi 684 ming yurgan ekan. Patologlari, holatlari. Kraskasi qancha dedingiz aka? Tomda pasi pashti do'stlar. Mana ko'rasizlar. Orqa tomonlari chiqam deganlarga mana arqa tomonlaridan ko'ringlar. Narxi qancha boyaqa narxi? 8.5 dan tushib beramiz. 8.5 mingdan tushib beramiz yengilroq qilib. Bo'laveradi. Variant barter bank bilmaysizmi buni? Puli yengilroq buni. Ha. Shuncha yengilroq sotaveramiz. Bozor qancha qilyapti? Bozor endi rasman hali qilgan. Nech bo'ldingiz o'z narxingiz? 8.5 dan tushib beramiz. Nomeringiz? 91 lik. Aha. 286 4011. Bo'ldi aka. Akalarim bemalol telefon qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Yengil bosingizlar. Qani mashinangiz? Nechi yili buni? 22 avtomat. 2022 yilgi Nexia 3. Bir qozalondan olinilgan. Avtomat. Akalar, toza. Akras gaz, bir garam gaz. Qancha yurgan bu? 70 mingga bo'lasiz. 4-chi pokoleniya do'stlar, metan gazlari bor, 70 ming yurgan ekan. Menga gap bunlari bor do'stlar. Balonlarimiz ham ko'rinar holatda. Tanrovka orqaga qilingan do'stlar va bu tomondan ham ko'rinishlari holati. Qancha buni narxi aka? Aka 12 ham bu yaqin tushib beramiz aka. 12500 tushib beramiz, ozgina. Variantga qach berasizmi? Yo'q yo'q, aka mashinaga kelishaveramiz. Barter bo'lsa do'stlar kelishaveramiz ekan devor mashinalarga. Bozor qancha qilyapti aka? Yo'q aka, endi bozor. Nomeringiz? Kelishtirib beramiz. Telefon nomer 91 lik 144 54 55. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Kelishtirib beramiz deb do'stlar, bemalol murojaat qilib, like'ni bosib olib ketaverasizlar. Bu chishib, qo'shbaymi? Nechi o'z yili? Yili nechi? Pulichi? Bozoringiz bersin aka. 232 ming yurgan, 2014 8.5 ming deyapti do'stlar. 2013 yil ishlab chiqarilgan do'stlar, sizlarga yana bitta Cobalt so'raganlarga. Aka, kraska qanaqa bunda? Top toza yurganichi 166 166 ming. Motor hadovlari yaxshimi? Motor lochimda. Qayerdagi mashina? Toshkent shahar. Toshkent shahar. Dokument siz bilan bitadi. O'zim bilan. 4-chi pokoleniya metani bor. Motor lochilmagan. Hadova korobkalari chaqa. Hadova korobkalari qanaqa? Korobkasi ham zo'r. Shunday bo'lgan mashina. Pozitsiyalari 3. Mana do'stlar, sizlarga holati, balonlarimizni ko'rinishlari bemalol ko'rasizlar, salonlarimiz deganlarga mana.
166 000. Tekshirtir olaver hadi. Javob. Li bo'lgan. Uni ushlaysizmi buni? Gentra aytaman. Maytafonni gentra qo'yib qo'yadi jigarlar mana. Aha. Bu tomonlardan ham ko'rinishi, orqa tomonlari. Oching aka, necha pul deyapsiz buni aka? 9000 do'stlar 600 kamini qilib beramiz. 2013-yil. Variantga, barterga bormi aka? Variant barter yo'q, naqd. Baloni ham tushmagan shekillimiz. Faqat naqd. Kraskasini qanaqa qildingiz buni? Kraskasi top-toza. Bozor qancha qilyapti bozor? Bozor 9000 qildi aka. 9000 ga do'stlar bozorga berilmayapti, murojaat qilasiz. Telefon nomer? 90lik. 90lik. 292 870. Do'stlar, 166 000 yurgan, kraskasi toza, 2013-yil ishlab chiqarilgan. Mashina so'raganlarga bemalol akar jo'natib borasizlar. Bosaverasizlar gazini mana akalar. Next 3 so'raganlarga do'stlar, GK2 svetda ko'ringlar, 2017-yil ishlab chiqarilgan. Saka diskalari bilan akar. Ko'raverasizlar. Aka yurgani qancha buni? 142 000 yurgan. Kraskasichi? 30% do'stlarim, kraskasi bor, 142 000 yurgan. Balonlarimizni ko'rib turibsizlar, saka diskachalari bilan do'stlar. Old tomonda mana sizlarga ko'rib turganingizda Black Piano Abyusovkari do'stlar, Nexia 3. Bemalol ko'rasizlar, Magical botlari bor. Mana sizlarga salonlarimizni holati. 7 bo'lik ichki salon, 142 000 yurgan, patolog qismlari. Ko'ringlar do'stlar. Chiroyli qilib kelishamiz demoqda. Metan gazlari bor ekan. Shunga ham. To'tta eshik do'stlar, shunga ekan. Texnik holatda kamchilik yo'q aka. O'z nomingizdami bu? Qayerda mashinasi? Shaharda mashinasi. Necha pul bor aka? 9000 kam bor. Variant barterchi? Barter bor, variant yo'q. Bozor qancha qildi bozor? Nomeringiz? 91li 687 43 43. Valla aka, bozoringiz bersin. Bank qilib beraverasiz? Bankga do'stlar gaplashaveramiz. Naqdga ham chiroyli qilib kelishtirib ukam beraman demoqda o'zlarining egalaridan. Unaqangi tuning qilingan Nexus 3. Mahallada bitta bo'lib yuraverasizlar aka. Xoqqani qilib bosingizlar yozin. 11 kraskasi qanaqa? Oldi o'ng qanot, orqa chap qanot aka. Yurganichi? 586 000. Oldi o'ng qanot, orqa chap qanotda kraska bor. Yurgani 586 000 yurgan. 2011-yil ishlab chiqarilgan, sizlarga Lacetti do'stlar. Bitta ko'raverasizlar. Qayerda mashinasi aka bu? Dang'ara. Motor rasvodlari yaxshimi? Yo'q, rasvod. Haydovchi korobkalarichi? Yo'q. Motori rasvod yo'q, haydovchi korobkalari joy-joyda. Hamma yo'g'i yaxshi do'stlar. Avtomashina mana sizlarga 15 razmer balonlari bilan 195 ga 65 va bu tomonga ham ko'rdilar do'stlar. Chiroyli qilib narxini kelishtirib beraman deyapti. Necha pul o'zi bu aka? 7000 akalar kamini qilib beramiz. Variant qachi? Banki ham bor. Qaysi bank u? 2600 banki bor. 2600. Shunda bankni o'zingiz olsa qancha beradi ular? Kelishamiz. 5000 kami bor bo'ladimi? Shunda necha pul bo'ladi? 4000 kami bor bo'ladi. Xullas do'stlar, plus minusini gaplashamiz. 2600 bankda puli bor ekan, mashinani arzonroq qilib beraman deya. Naqdga 7000 kamini qilib beraman demoqda. Bozor qancha qildi bozor? Birinchi bozor. Hozir qarang, ana shu bankni o'zingiz yozib beradi, yopib berasizmi? 7000 kam bor. Yopib beramiz, 7000 kam bor. Nomeringiz? 93li 776 0770. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, tez-tez kelamizda olib ketaveramiz mashinalarni, bu yog'i sovuqib ketdi. Mahmudjon desangiz chiqadi. Ardan do'stlar, bitta ko'rsataman sizlarga. Equinox qaranglar, yomon ketyapti mana Equinoxlar bor. Mana yana qalashib ketdi akalar. Videoga like bosib qo'yishdan chiqmasin, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar jigarlarim. Opa. Aka, necha pul bo'ldi bu? 14700 qo'shdi berman. Yili nechchi edi? 2022. Bozoringiz bersin. 2022 14700 ga do'stlar berilmayapti. Yashanglar, tortsa bay aslami. Yo, to'kya, spark necha pul bo'ldi, shep? Sotilmadi. Necha pulga bermadingiz? Narxini qilishmadi. Yili nechchi o'zi buni? 17. Pulichi? 8000. Gap yo'q aka. Bozoringiz bersin. Ayting uni nomeringizni. Yo'q, yolg'onchimi bu? Nomerni ayting. 94 277 54. Bo'ldi, hayding orqa probka kelib ketdi. Bu necha pul bo'ldi aka? 2000. Yilichi? 95. Qulluq bo'lsin. 2000-yil do'stlar. 95-yil 2000 dollarga do'stlar baraka bo'pti.
Aka sotildi mi van? Neç pulga bermadiz? Bilici. 98-yil yıl dostlar 3000 ga baraka bo'pti. Gap söz yok. Spark sotilmagancha. Cobalt qancha bo'ldi aka Cobalt? Yilichi. 2015-yil yıl dostlar 9100 ga mana baraka bo'pti Cobalt dostlarim. Gap söz bo'lishi mumkin emas. Bosaverasa like'lar ko'rib turgan hammaga nasib qilsin dostlarim. Tracker sotildimi aka? Tracker. Tracker sotilmadi dostlar. Orkada kiye çıkıp gel. Kımmat maşınlar sekin saçılattı ha. Cigerli. O cigerli sen arada kızı katta ol işte çıkıp gel. Satıldı mı ki? Satılmam dostlar. Kaç koca kes? Kim? Bu 1500 gel. Aki ne şur böldü? Ha? Böldü böldü gel bir gel bir Brad. Böldü böldü gel bir. Çoğun açak ya misketi yaptık ya. Satma gözünü maşınlar sekin cigerli. Yo dostlar, Qo'qon mashina bozoridanmiz. Har chorshanba kelaverasizlar. Polni mashina mashinalar kelib, lib o'yini topaverasizlar jiganlar. Do'stlar, Nexia kelyapti. Bo aka, nech pul bo'ldi bu? Nech pulga bermadingiz? Yili nechchi buni? 9, toza mashina. Pul uchun? Pul 6 aka. Nomeringizni aytib qo'ying. 91lik. Aha. 201.69. 282000 yurgan. Variantga berib yuboring. Fakat nahtke. Maşette maşın nasıl mı bu? 5 arada. Bol orada yapıyor. 5 aradan bugün bir 10 tane maşın aldım. Şu arka doğru kete uğraştılar. Bunu 6000 kamı borarken 5 yarım gibi verim yaptı. Hani dostlar Nex 3'ler şart. Polni tanirovkeler. Tracker'lar çıkıyordu dostlar. Geldi Cobalt. Gelici. Toza mı? Yurgan için? 270. Dostlar 8800 270000 yurgan 2013 kraska toza 15 razmer balon pozitsiya 2 ketdi mana. Like bosib qo'ying deb qo'ying ha hoj aka. Bosing. Xursam mana ketdagida. Cobalt kelyapti. Cobalt bitta so'rab beraylik. Nech pul bo'ldi ekan aka? Saka diskalari bilan. Sotildimi aka bu? Sotilmayapti. Ming afsuski chiroyli mashinalar so'zingiz kech sotiladi. Nech pul bo'ldi aka matiz? Bir yerim satılmadı dostlar. Pul yoktu çünkü pazarda. Damaz benimce satılmadı dostlar çünkü varağı noktaşım hep 18. yıl 8000 iken bu. Satıldı mı hocam ki? Satılmadı bir yerim. Spark kança bu oldu ki? Neç pul gibi rast bunu? Yıl için? 20 avtomat. Sekin sekin sekin. Kraske toza dostlar 20 avtomat. Telefon numarız? 97. Aha. 557-83 nolusga telefon qilasizlar. 3% avtomat mokri sveti dostlar. Pulini aytdi. Laklar gumbila to'ramiz. Mana akalar yana bitta Cobalt chiqib kelyapti bu akalar. Sotildimi aka bu? Bu ham dostlar sotilmayapti. Bu ham skorey suv sotilmagan. Hoja aka sotildimi bu? Sotildimi? Bo'laverad, keyingi bozor sotib yuboramiz, reklama qildirsiz. Qaytdingizmi? Sağ bo'ling, tinch bo'ling. Salom ayting o'g'lingizga, brat. Hayt, gat. Bo'ldi, yuraveran ekan. Nech pul bo'ldi bu? Yilichi. Pullik bo'lsin, 2010 5400 ga do'stlar ketibdi. Yana bitta Nexia bir kelyapti. Bu qancha bo'ldi aka? 5600 ga ketibdi do'stlar bu. Chep, nech pul bo'ldi? Bu dostlar sotilmayapti. Mayli, keyin sizga reklama qilib beraman. Tak, akalar, nima demoqchi edim? Qo'qon mashina bozoridamiz. Har chorshanba kelaverasizlar. Dollar kursi 1,238,000 dan ekan. Rubl 126,000 dan bo'lyapti. Ana Nexia chiqib ketyapti. Qancha bo'ldi boy aka bu? Nech pul? Yilichi? 2011 5100 ga do'stlar ketdi mana. Ha, rubl kursi do'stlar 126000 joyda 128000. Ometamiz jigarlar. Legenda. Sotildimi shapim bu? Nech pul bo'ldi? 6000. Yilichi? 2001. Tozami bu? Qulluq bo'lsin aka, 2001-yilgi mashina do'stlar 6000 ga baraka bo'pti. To'ylarga minglar, ko'rib turgan barcha jigarlarga nasib qilsin akalar. Aka, nech pul bo'ldi bu? 77000. Yili nechchi edi?
18 top dosa 7752 dosar sotilmabdi. Bu esimdan chiqib qoldi. Oho, mashina ham nech pul bo'ldi bu? Mashina, mashina ekan uni. Hojaga sotildimi? Bu ham do'stlar sotilmabdi. Nech pul bo'ldi aka bu? 2.5 3 ming puli berganga variantga chiqaraverasiz. Nomerni ayting. 91 lik. Aha. 508 47 45. Bo'laveradi. Yili nechchi edi? 2009 so'z tramvayli lichkasini. Gap yo'q, yurgani 206 ming yurgan. Do'stlar, 2.5 ming 3 ming puli borga, 2.5 ming 3 ming puli borga variantga gaplashaveramiz. Voy, boya ketinchimisiz? Mana sizlarga. Akalar, voy, mana, mana skuter. Odamlar murabbiy olyapti. 2.5 mingga sizlarga Nexus ko'rsatyapman. Shep, sotildimi bu? Yo'q, sotilmadi do'stlar, menimcha. Mana do'stlar, o qatorlashib ketyapti, bu tomonlardan ham kelyapti, bu tomonlardan ham kelyapti. Kelib gazini bosaverasiz. Aka, sotildimi bu? Sotilmadi do'stlar. Lasetti-chi, nech pul bo'ldi aka? Bu ham sotilmadi do'stlar. Spark ham sotilmagan. Nexus ham совсем скоро menimcha. Sotildimi aka bu? Assalomu alaykum. Nech pul bo'ldi bu? Bu mi 10000? Yili chaki? 19. Qulluq bo'lsin. Avtomat 85518 tuyuning kuyining chalar qilib qo'ygan ekan do'stlar. Qulluq bo'lsin aka, toza ya bu. Toza. Toza do'stlar, 10300 ga 19-yil Nexus 3 sotilibdi. Gap so'z yo'q. 10300 ga aka, 19 ekan. Monzalar chiqib kelyapti do'stlar, monzalar. U bardiyorga ehtiyot bo'ling aka. Yuravering, yuravering, tegmaydi, yuravering, yuravering. Hop, akalar, davom etamiz. Sotildimi shep bu? Nech pul bo'ldi, aka? Yo'q, sotmadi, aka. Nech pulga bermadingiz? 15200ga bermadim. Yili nechchi edi buni? 22 toza. 26 ming yurgan. Nomeringiz nechchi, aka? 99. Aha. 999 3473. Bo'ldi. Gap yo'q, o'zlari nomida do'stlar. Bemalol telefon qilaverasizlar. 15 ming qanchaga ham bermak buni. Spark sonra maşinim ketti. Ula kareler dostlar maşinleri. Gap yok dostlarım. Sekin sekin sizlerge kursat hemen. Hazır niyetler salpal probke olsun. Kobold satıldı mı? Ne şul böldü ake bu? Satılmadı dostlar büyem. Satıldı mı ake bu? Büyem dostlar satılmadı. Koko maşina bozordamız. Kır uğraştır, kil uğraştır. Laklar gümbüllatıp bas uğraştır ake canlarım. Boya ke ne şul böldü bu? Neç pulga bermadingiz? 11 ga. 11 ga, yili nechchi? 20. Bo'laveradi aka, 2020 ni do'stlar 10 11 mingga bermabdi. Qancha bo'ldi hoja aka bu? Bu ham do'stlar sotilmabdi. Sotildimi bu? Neç pulga bermadingizlar? 9000. Yilichi? 20. 20, nomeringiz nechchi aka? 99. Aha. 604. 14.77. Toza 75 ming yurgan. Gap yo'q aka, 2020 do'stlar. Bemalol 9.5 ming kamini qilib beramiz demoqda. Gap yo'q. Nech pul bo'ldi aka bu? Yilichi? 2013 8 mingga do'stlar baraka bo'libdi. Xo'p do'stlar, mana yangi mana koboltlar kelyapti. GKX Svetka ekan. Sotildimi aka bu? Bu ham sotilmadi do'stlar. Ko'p mashinalar sotilmabdi lekin. Tak, biz sizlar bilan davom etamiz akalar. Aka, nechul bo'ldi Spark? Nech pulga bermadingiz? Spark sotilmadi do'stlar. Bu ham sotilmagan. Bugungi bozorda xulosa qilib aytadigan bo'lsa, faqatgina Damas eng ko'p sotildi do'stlar. Bu sotilmadimi aka? Nechul bo'ldi? Yili nechchi buni? 2019 11700 ga akalar ketibdi. Gap yo'q, olganga sotganga pullo bo'lsin, pulidan do'stlar baraka topsin. Sotildimi shep bu? Sotilmadi. Xullas do'stlar, Qo'qon mashina bozorida Damas ko'proq sotilibdi bugun. Ancha ko'p sotilgan. Bundan oldingi qismlarni ko'rsatganman. Bemalol ko'raverasizlar do'stlar. Shuning uchun kanalga obuna bo'lib bersizlar, yangilardan chiqaraveramiz sizlarga. Faqat like'ni vaqtida bossizlar, shuni o'zi bizga kifoya jigarlari. Bosaverasizlar gazini. Equinox. Nech pul bo'ldi aka bu? Sotilmadimi? Sotildim bu aka. Nech pul bo'ldi aka? 2700.
Yılıçı? 22. 22? Dur. Kulluk basın hake. 12.200'ge turtunç payısı 22. Zor ketmiş yani. Eşbir bol hake bu. Eşbir bir mühendis. Yılın etçiydi? 2014'de dostlar 6.400'ge verilmepti. Maşın tolu kurak malama top koydu dostlar. Hake kraske kanaka bundu. Payısı bırakın ha. Numarı zayt koyayım. 91'lik. Aha. 699. 64-80. Gap yok aka, variant barter vermezsizmi? Qayerda mashinasi bu? Furqat tumanidan. Kelishib o'ramiz, variant barterni ham maslahat qilamiz. Do'stlar, imkon bo'lsa, naqdga bo'lsa yaxshi bo'lardi, bratchika demoqda. Mana akalari. Murojaat qilaverasizlar. Aka, sotildimi bu? Chep. Obla. Obla. Sotildimi aka bu? Bu ham do'stlar sotilmabdi. Necha pul bo'ldi aka bu? Sotilmadı mı? Hakeler, hakeler. Centrayım sotilmadı. O sotilginler bir kibarık koysalar buluram. De karatırım çıkarlar. Kullos, bozor ya karar verip yapı zeka. Köze, köze çıka. Sotildim hake bu. Ne sülbe oldu? 9600 iket sülbe dostlar. Ne sürü böldü hake bu? Yılıçı? 2014, 8700 yeketik ortalar. Gem söz yok. Maluba satılma gen. Kaç neyi? Hake ne sürü böldü bu? Yılıçı? Dostlar 9000'ye 13'de şekillik. Satıldım hake bu? Ne sürü böldü? 8900 oldu. Yılıçı? 13 8900 ga qulluq bo'lsin aka. Gap yo'q do'stlar. Bemol ko'rasizlar. Like'larni gun biraqasir. Bosaverasizlar akalarim. Aka nechi yil bo'ldi bu? Nechi yil? Kraska qanaqa? Kapotda necha bor? Eshikda 3-5 ta bor. Yurganichi? 280. Nomeringiz? 659 2500. Pozitsiya kiya bu? 91 bilan. 91 kodi bilan. Qayerda mashinasi bu? Marg'ilonni moshinasi do'stlar 6000 ga bratishka berib yuboraman deyapti. Bemol telefon qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar jigarlar. Like bosib qo'yinglar. Nexia necha pul bo'ldi aka? Sotildimi? Bo'laveradi aka. Sotilmayapti. Buncha aka sotildimi? Sizning nomeringiz necha? Meniki 0707. Nomeringiz aytingiz. Bo'ldi 33 li yozing. 846. Ronlarsa qisqa. Xo'p, aka, biz davom etamiz. Xonaklarimizni so'rab surishtiryapti. Muni so'raylik. Chep, necha pul bo'ldi bu? Yilichi. 22. Necha pul dedi? Eshitmadim, xullas, ichida gapirdi akamiz. 2011. Kraskasi qayerda? Kraskasi shu orqa kalinkada jitcha bitnova. Aha, yurganichi yurgani. Yurgani 288000. 288000 yurgan orqa kalinkada bir qarich bor ekan do'stlar. Salonlarımız görürler, pozisyonları bir. Hakeler görüp bahasını verirsen. Stoykaları, patologları. Ne için bulundun arka hükem? Buranın arka 5700. Buluşu 5700. Variant ki barteri geçi. Barteri geçi. Bazar kaç kaldı? Bazar 5,5 kalıştı. Ne veririz? 90, burası ne koyarız? Haydi öyle. 91'li. Aha. 685. Aha. 65-55. Bu oldu. Bunun sınıfı pulu kaç? Bunun sınıfı pulu 6200. Yılıçı? Yılık gibi 13 kontrol. Kraskacı? Kraskacı dedi ki bir tane tutamadı. Valorat. Variant barterge vermezsin bunu? Valorat. 5 pul pulu borgi biraz. Banki bu mi? 50 faiz bulsa böyle. 50 faizden pullar bulsa benim o variant köpke tasar. Hazır gün ömürge dostlar müracaat kılıp alakaya çıkıp git orası. Basitler like'lar gün gün. Oldu ki. Bazar izlersin. Hop hop. Satıldı mı ki bu? Bir an dostlar satılma yaptı. Satılganlar önce sekin çıkıp bile yaptık eğer. Like bas, poşesinden çıkmasın.